Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan San Francisco, Kaliforniyadan Xurshid Mo'minov. Bugundan rasman Divi Lottery 2025, ya'ni Green Card uchun registratsiya boshlandi va bugun sizlar bilan birga sizlarni anketalarni ro'yxatdan o'tkazamiz. Undan oldin o'tgan yilgi Green Card videoyimizga sarhisob qilmoqchiman. Uni qisqa vaqt ichida 400 mingdan ortiq marta ko'rishdi, foydalanishdi va may oyida javoblar chiqqanda 40 dan ortiq insonlar bizga yutganini ta'kidlab murojaat qilishdi. Ularni hammaligini tabriklaymiz, viza va green card olishligida omad tilab qolamiz. Sizlarni ham bu yilgi lotereyada qatnashib, g'olib bo'lishingizga tilakdoshman. Registratsiya mutlaqo bepul va sizga kerakli bo'ladigan narsa bu 600 pikselga 600 piksel oq fondiga rasm va shaxsiy ma'lumotlaringiz. Qizil pasport, ya'ni chet elga chiqish uchun pasportingiz shart emas. Yashil pasportingiz ham bo'lmaydi. Tayyor bo'lsangiz, registratsiyani boshlaymiz. Bunda bizga kompyuteringizga istalgan veb brauzer kerak bo'ladi. Men Google Chrome'da mana kirib dvprogram.state.gov deb yozaman. Kirishingiz bilan qo'llanma turibdi. DV 2025 instruction. Bu yerda photo examples, foto misollar qanaqa bo'lishi kerakligi to'g'risida. Mana mana shunaqa oq fonda oddiy svet tushirilgan 600 pikselga 600 piksel 5ga 5 rasm bo'lishi kerak. Pastrog'ida qanaqa bo'lishi kerak emasligi to'g'risida. Mana mana bunaqa qorayib ketgan, ko'karib ketgan yoki mana bunaqa soya bo'lishi kerak emas. Hijobliilarga bo'lsa, hijobliilarga qisqa balonda mumkin, hijobda tushishingiz mumkin rasmga. Hop, tagida begin entry turibdi. Shuni bosasiz. Anketa to'ldirishni boshlaymiz. Bu bo'lsa robot emasligingizni tasdiqlash uchun kod. Sizlarda nima ko'rsatilgan bo'lsa, o'shani yozasiz va submit deb bosasiz. Hop, mana boshlaymiz. Last name, familiya, o'zingizni familiyangizni kiritasiz. First name bu ismingiz. Middle name bu otchество emas, shuning uchun no middle name bosamiz. Agar nobodo otchisvani yozib qo'ygan bo'lsangiz ham bu xato hisoblanmaydi. Ko'p guvoh bo'lganman, o'sha yerdagi otchisva yozib qo'yib ham green card yutgan va green kartasini olgan. Gender bu jinsi erkak, ayol, male bu erkak, female ayol. Birth date bu tug'ilgan sanasi. Bu yerda birinchi bob oy turadi. O'shani pasportingizdan qarab to'ldirayotgan bo'lsangiz, adashtirib qo'ymanglar. Month bu oy. Tug'ilgan oyi, kuni va yili. City where you were born. Siz tug'ilgan shahringiz. 5-inchisi country where you were born, siz tug'ilgan davlatingiz, O'zbekistonni belgilaysiz. 6-inchisi bu siz tug'ilgan davlat green card lotereyasi qatnashyaptimi? Yes, shundayligicha qoladi. 7-inchisi rasm. Rasmingizni tanlaysiz, kompyuterga o'tkazib olib, mana bunaqa rasm chiqib qoladi bosganingizda. 8-inchisi bu pochta adresi. Birinchisini tashlab ketaveramiz, shart emas. Ikkinchisidan boshlab ko'chaning nomi. Misol, domda turadigan bo'lsangiz, domlada bilsangiz raqamlari bo'ladi. 5-dom, 6-dom mana bu yerda, Saman bozor 1. Hovlida turadiganlar bo'lsa, misol shu ko'chasining nomini o'zi va keyingisida uyini raqami. 50-uy, 10-uy, shunisi. Bu yerda bo'lsa kvartira, shuning uchun mana apartment deb kirgizaman. Apartment va raqami. Ya'ni kvartira raqami. Keyingisi bu
Şehir, kaç şehirdeki şu manzil? Rayon. Kengisi şu rayonun poçta indeksi, yani şu manzaralı poçta indeksi. Google'ye kirib turib, o'zingizni manzilingizni, yani şu rayonun pochtovoy indeksi deb ruschada qidirsangiz, ko'pincha onsonroq topish. Mana bu rayonniki 100069 ekan. Shuni kiritamiz. Kengisi bu davlat, qaysi davlatda joylashganligi, o'sha adresi. Hozir turgan adresingizni, misol uchun sizlar Rossiyada yashayotgan bo'lsangiz, o'sha Rossiyadagi adresingizni kirgizib o'ringlar. Bu xato bo'lmaydi. Bordi-yu bir qishloqda tursangiz va u yoqdagi pochta indeksini bilmasangiz yoki topa olmasangiz, no postal code deb yozsangiz, mana hozir belgilagandagi o'sha joyi yopiladi va siz yozishingiz shart bo'lmaydi. 9-uncisi bu hozir yashayotgan davlatingiz, yana o'sha ta'kidlab o'tganimdek, Rossiya, Koreya qatta bo'lsangiz, o'sha davlatni yozasiz. Belgilaysiz. 10-uncisi telefon raqamingiz, 11-uncisi email manzilingiz. Email manzili har qatta ishlatadigan email manzilingizni qoldiring, chunki oxirida beradigan kodni yo'qotib qo'yadigan bo'lsangiz, aynan shu email adresi orqali siz uni qayta tiklashingiz mumkin va javobini tekshirasiz. 12-uncisi bu sizni bilim darajangiz, maktabni bitirgan, bitirmagan, kollej, universitet, magistratura, hammasi shu yerda bor. O'zingizni tanlaysiz. Yana bitta narsani aytib ketaman. Bizlar O'zbekistondagi litsey va kollejlar bitirgan bo'lsangiz, baribir high school degree'ga to'g'ri keladi. Amerika sistemasi bo'yicha. Bular kollejni bitirganlar, o'shanga high school degree'ni belgilaymiz. 13-uncisi bu sizni oilaviy holatingiz. Birinchisi uylanmagan, ikkinchisi uylangan. Va uylangan odamingizni Amerika pasporti yoki green kartasi yo'q. 3-uchinchisi uylangan Amerika fuqarosi yoki green karta egasiga. 4-uchinchisi ajrashgan, 5-uchinchisi turmush o'rtog'ini yo'qotgan, 6-uchinchisi rasman ajratib qo'yilgan, lekin ajrim qog'ozi yo'q hali. Bularda uylanmagan. 14-uchinchisi farzandlar soni 0. Farzandingiz bo'lmasa 0 bo'lasiz. Davom etas. Continue. Va hamma ma'lumotlaringizni tekshirib chiqasiz. Tekshirib amin bo'lganingizdan keyin submitni bosasiz. Va mana bunaqa yozuv bilan anketangizni muvaffaqiyatli o'tganini tasdiqlaymiz. Keyin sizga saqlab chiqib qo'yishingiz kerak, ya'ni saqlab qo'yishingiz kerak bo'lgan narsa bu sizni familiyangiz, mana bu confirmation number, uzun raqamli 2025 dan boshlanadigan. Sizni tug'ilgan yilingiz. Shu ma'lumotlar bilan xohlasa 2024-yil may oyida javobini tekshirasiz. Bu haqida ham alohida yana video qilamiz. Bu yerda qisqa qilib tushuntirib o'tib ketdim. Agar oilalilar bo'lsa, bundan oldingi videolarimizda bundan-da to'liq variantini qo'yganmiz. O'shani tekshirishingiz mumkin. Havolasini, ssilkasini pastda qoldiraman. Endi bo'lsa, telefonni qilamiz registratsiyani. Telefonni to'ldirish juda ham oson. Xuddi o'sha dvprogram.state.gov ga kiramiz. Begin entry. Mana bu robot masligingizni tasdiqlaydigan kodni yozamiz. Submit. Hop, ketdi bu yerda ham familiya. Smith. No middle name, jinsi, tug'ilgan sana, birinchisi bu oy, keyingisi kun, yili. Tug'ilgan shahri. Yigitimiz Farg'ona viloyatidagi davlati. Qaysi davlat tug'ilganligingiz? O'zbekistonni belgilaymiz. 6-chi yes qoladi. Keyingisi rasmingizni tanlab kirgizasiz. 8-inchisi bu pochta adresi. Birinchisini tashlab ketaverasiz. Ikkinchisiga ko'chaning nomi, blok bo'va 83.
raqamini 3-qatorga yozsangiz ham bo'ladi, 2-siga yozsangiz ham bo'ladi, ikkalasi ham to'g'ri, bunisidan xavotir olmang. Keyingisi bu o'sha manzil joylashgan shahar. Undan keyingisi rayon. Keyingisi pochta indeksi. Internetdan qarab olasiz uni qaysiligini. Keyingisi davlat, qaysi davlatda joylashganligi bu manzil. O'zbekistonni belgilaymiz. 9-uncisi qayerda yashayotganingiz hozir. Keyingisi telefon raqami. 11-uncisi email adres, ya'ni email manzil. Email manzilni tasdiqlash kerak keyingisi. Yana bir marta qaytarib yozasiz. 12-uncisi bilim darajasiz. 13-uncisi oilaviy holatingiz, uylanmagan, farzandlar soni yo'q. Continue ni bosamiz. Barcha ma'lumotlarni tekshirib chiqamiz. Va submit ni bosib, barcha ma'lumotlarni saqlab qo'yamiz. Qadrli o'rtoqlar, submit knopkasini bosishdan oldin oxirisida yana bir marta ma'lumotingizni yaxshilab tekshirib chiqinglar. Bitta harfiga xato qilishingiz ham sizlarga green karta yutganingizni bekor qilishi ham mumkin. Videoni oxirigacha tomosha qilganingizga kattakon rahmat. Umid qilamanki, videomiz foydali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.